muhtaram tinglovchilar endi odatdagidek sizlarni radiomiz xazinasidan taqdim etiladigan eshittirishimizni tinglashga taklif etamiz ayni dam e'tiboringizga shoir va dramaturg maksim karimov xotirasiga bag'ishlangan insonlikka nomzod nomli eshittirishni havola etamiz eshittirish muallifi muhabbat akromxo'jayeva rejissyor rahmat jumayev eslatib o'tamiz eshittirish bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda yozib olingan marhamat tinglang insonlikka nomzod dramaturg maksim karimovning pyesalaridan biri shunday nomlangan biz ham maksim Karim haqidagi uning asarlari haqidagi ushbu eshitirishimizni shunday deb nomladik chunki u o'z asarlarida sherlarida yuksak insoniy tuyg'ularni pok muhabbatni do'stlik sadoqatni tom ma'nodagi ki insoniyliknigina kuylamadi balki o'zi shunday inson bo'lib yashadi hozir siz teatr san'ati muxlislarini maksim karimovni bilgan va bilishni istaganlarni mazkur eshitishimizni tinglashga taklif etamiz eshittirishimizda dramaturg mashrab boboyev shoir safar barnoyev o'zbekiston xalq artisti shirin azizova teatr munaqqidi burxon ismoilov rejissyorlardan ergash masafayev va g'ani xolmatovlar qatnashadilar siz ularning dramaturg shoir maksim Karim haqidagi yorqin xotiralarini eshitasiz shuningdek uning asarlari asosida sahnalashtirilgan spektakllardan lavhalar tinglaysiz bunday urinishlarimizdan maqsad bu ajoyib o'zidan yaxshi nom qoldirgan insonning orzu umidlari ezgu niyatlarini tushunish ayni chog'da uningdek yurak amri bilan sof vijdon bilan yashab yaxshi nom qoldirishga undashdek ezgu niyatimiz bor xolos u shunday yozgan edi oshiq bo'ldim qoshi hilola qizga ko'zi shahlo mehri shalola qizga nechun oshno etding yuragim meni 18 sakkiz yoshliga qalam qoshliga sevgimiz muqaddas bilaman dedi vaslinga qush bo'lib yelaman dedi go'zalim g'azalim tashakkur dedim 18 sakkiz yoshliga qalam qoshliga hijroni bor ishqda yo may bo'lurmi hijron bo'lgan joyda yonmay bo'lurmu sevdim degan so'zni aytmay bo'lurmu o'n sakkiz yoshliga qalam qoshliga maksim karimov qahramonlardan biri muhabbat tilidan yana shunday yozgandi odam o'z orzusi ketidan quvadi ba'zida unga yetib ham oladi lekin o'zib ketolmaydi shoirni bilganlar asarlarni o'qiganlar kam yashadi lekin yonib yashadi yorqin xotira yorug' <laughs> asarlar <laughs> yaxshi nom qoldirib ketdi deyishadi u Buxoroy <laughs> sharifda oddiy oilada dunyoga keldi muhimi adabiyotni san'atni ardoqlovchi sevuvchi muhitda ulg'aydi o'tgan yili adabiyot va san'at ro'znomasida safar barnoyevning hamshahrim maksim karim nomli xotirasi e'lon qilingan edi eshittirishimizda dramaturgni yaxshi bilgan uzoq yillar qadrdoni bo'lgan safar barnoyevning o'zlari ham ishtirok etyaptilar umrning o'tishini qarang bugun xotirlab turgan do'stimiz maksim karim safimizda bo'lganida bu yil ellik besh yoshga to'lar edi nailoj birortamiz men falon yil umr ko'raman deya olmaymiz maksim karim bilan ilk tanishganimda hali men maktab o'quvchisi edim buxoro sharifdagi to'qqizinchi son o'rta maktabda o'qirdim o'shu shahar oliygoh talabasi bo'lmish maksim aka bizning maktabga tajriba o'rganish uchun keldi birinchi kuniyoq sinfdoshlarimdan mening she'r mashq qilishimni eshitib o'ziga yaqin tuta boshladi asta sekin gapimiz gapimizga qovushdi tabiatan ijodga moyillik bizni do'stlashtirdi shundan keyin ikkalamiz betinim suhbat quradigan odat chiqardik men endi uning uyiga bemalol boradigan bo'ldim kimsan nohiyadoshim bir joydanmiz uydagilarim ham maksim karimnikga ketdim desam qayoqlarda yuribsan deb ortiqcha tergamasdi shunday kunlarning birida qiziq bo'ldi men mahalla bolalari bilan shahar tashqarisidagi ariqqa cho'migani ketib uyga kech qaytdim rahmatli onam bezovtalangan shaklda eshikdan kirishim bilan so'radi qayoqda eding maksim akaning uyida to'y bo'ldi shunga qarashib qolib ketdim tilimga kelgan bahona shu bo'ldi onam yaxshi dedi-yu, anchadan keyin meni chaqirib qoldilar hoy nega yolg'on gapirasan ro'za paytida qaysi musulmon to'y qiladi maksim akangning millati nima o'zi o'zbek dovdirab qolganim aniq edi ammo bu haqda biron marta maksim akaga og'iz ochmadim chunki yolg'on so'zni xush ko'rmasdi soxtalikdan uzoq yashardi biz unda 37 yettinchi yillar nimaligini tasavvur qila olmas edik maksimning uyi registonga yaqin edi uchrashsak kim ko'p qofiyadosh so'z topadi deb musobaqa o'ynardik u ark binosiga qarab boshlardi mana bu ark uni etmang tark yo'qsa bo'lasiz g'arq buni eting farq mana bu tomon tamam sharq bizga bosh qosh bo'lib yuradigan shoir toshpolat hamid uni o'ziga yaqinroq tutib maksim shoiri bo'ladi derdi elliginchi yillar o'rtalarida tengdoshlari orasida birinchi bo'lib maksim karimning she'ri o'zbekiston madaniyati ro'znomasida e'lon qilindi bunday serqirra iste'dodlar har kuni chiqavermaydi o'n sakkiz yoshligim diydor spektakllari 60 yillarning eng az og'zga tushgan asarlari bo'lganini hamma biladi mana shu spektakllarda to'g'on rejametov farhod aminov shirin azizova va aziza begmatovalar elga tanildilar faqat bugun emas tasvirlangan voqealar kechinmalar yoshlarni va katta yoshdagi tomoshabinlarni ham maftun qilgani rost faratekamizda shunday spektakllardan biri diydor spektakli saqlanadi hozir undan kichik bir lavhani diqqatingizga havola etamiz menga tegmaydimi bu yorug' dunyoda yozuvchi ham dramaturg ham shoiru xonandalar ham ko'p lekin ular orasida shundaylari bo'ladiki xoh u hayot xoh u bevaqt vafot etib ketgan bo'lsin uning nomi tilga olinganda butun bir davr gavdalanadi maksim karimov deyilganda teatr san'ati tarixining oltmishinchi yillari ko'z o'ngingizga keladi yoshlar teatri tashkil bo'lishi oyoqqa turishi yodga tushadi biz abror hidoyatov nomi bilan yuritila boshlangan yosh gvardiya teatrini nazarda tutyapmiz mazkur teatr haqida gapiriladigan bo'lsa albatta dramaturg maksim karimovning ismi sharifi tilga olinadi 1968 ming yili yoshlar teatri tashkil etildi bu birinchi o'zbek yoshlar teatri edi rejissyor ergash masafayev rahbarligida ish boshlagan teatr o'z pardasini birinchi marta maksim karimovning Didor asari bilan ko'targandi uning asosiy tashkilotchilari marhum respublikada xizmat ko'rsatgan artist to'g'on Rejmetov, hozirda o'zbekiston xalq artisti bo'lib tanilgan shirin azizova artistlar farhod aminov muhammad to'laganov murod rajabov mana shu teatr sahnasida o'zligini topib el nazariga tushdilar ularning ijodiy faoliyati ham teatr repertuari bilan qadam ba qadam o'sib bordi diydordan so'ng dramaturgning yana bir asari 18 yoshligim dramasi qo'yildi ikkinchi asari birinchisiga qaraganda ham ko'proq shuhrat qozondi ko'plab yoshlar davrasining qizg'in suhbatlariga aylandi Qarib 10 yillardan ziyod vaqt teatr zali yosh va qari tomoshabinlarga sahna esa yana yoshlik tarovatiga muhabbatga orzu umidlarga to'lib toshdi kim mana shu yoshlar teatrining tashkil etilishida maksim karimovni tashabbuskor emas deya oladi ehtimol ergash mosafayev to'on rejamatov rahmat jumayev farhod aminov murod rajabov kabi teatr asoschilarining ko'ngliga bu ezgu niyatni maksim karimov solgandir asosiysi teatr va dramaturg tomoshabinlarni spektakl davomida o'zligini unutib voqealar qahramonlar hayoti bilan yashashga unday olish kuchiga sehriga ega edilar bu sahna san'atida ko'zlangan maqsad edi diydor o'n sakkiz yoshligim spektakllari teatr sahnasida uzoq vaqt yashadi shuningdek viloyat teatrlarida ko'p bor sahnalashtirildi ularda chin sevgi pok muhabbat go'zal yoshlik uning nozik kechinmalari ezgulikni yuqori pardalarda kuylandi mazkur teatrda maksim karimov asarlarining davomidek yuzaga kelgan abduqahhor ibrohimovning birinchi bo'sa o'lmas umarbekovning oqar suvlar spektakllari qo'yildi o'sha yillari bu teatr misoli ko'ngil xohishlarining diyoriga aylangandi xohishlarning esa cheka chegarasi yo'q edi u sahnada nechi ming alvonlanib tovlandi takror aytamiz ana shunday go'zal bir diyor paydo bo'lishida maksim karimovning ham xizmatlari beqiyos bo'ldi bir kam dunyo deymiz shu dunyoda boshqalar kabi maksim karimov ham uni mukammallashtirishga urinib yashadi muhimi shu jarayonda o'zini o'zi uzı kashf etib yashadi provardida o'zbek teatri tarixida yorqin iz bo'lib qoluvchi asarlari yuzaga keldi qo'shiqlar yaratdi maksim karimov shunday ijodkor o'tdi siz muhtaram tinglovchi u haqida ehtimol eshitgansizu unutgan bo'lishingiz mumkin ehtimol bu behuda xavotirdir ochig'i uning o'zi shunday bo'lishini bilardi shunga qaramay ijod bilan band edi faqat keyingi yillarda uning asarlari tilga olinmay sahnaga chiqmay qoldi xolos bunga ham biz odamlar o'zimizni aybdor hisoblashimiz kerak chunki bizning yashash tarzimiz hayotimiz hatto orzularimiz ham jo'nlashib qoldi maksim karimov ijodiga dramaturg deb chegara berish insofdan emas uni ajoyib she'rlari ham bor adabiyot muxlislari maksim karimovni lirik qo'shiqlar muallifi sifatida ham yaxshi bilishadi uzoq yillar yoshlar matbuotining kamtar jonkuyar xodimi sifatida faoliyat ko'rsatdi maksim karimovning qahramonlari asosan aytganimizdek yoshlar ular qaysi jabhada bo'lmasin doimo poklik soflik fidoyiylik sadoqat namunalarini ko'rsatishadi dramaturg diydor nomli pyesasida shunday yozgandi davrimni nomlamoq menga qolsami muhabbat asri deb quyar edim jon mo'ysafid emassan jafokash asrim oydan bo'sa olding yigit yoshingda lekin shu to'lin oy bir yong'oq yangliq iloyim sinmasin sening boshingda maksim karimov davrimizning nihoyatda qizg'in bo'lgan bir paytda yashadi shu boismi hayotining turli manzaralarini tasvirladi dramaturg yaratgan qahramonlarni birinchilardan bo'lib rejissyor ergash masafayev sahnaga olib chiqdi hozir so'zni shu rejissyorga beramiz men hurmatli maksim karimovni dramaturg sifatida uning birinchi qadamlaridanoq bilaman avvalo maksim karimovni ruhi shod bo'lsin bizni suhbatlarimiz u kishining yozgan asarlari atrofida ketar ekan avvalambor men maksim karimovni xotirlab u haqda o'zi bo'lmagan tarzda suhbat qilaman deb o'ylamagan edim hayot taqqozasi shuni ko'rsatdiki kimdir oldin kimdir ketin bu ijoddan baribir uzoqlashar ekan hayotdan yiroqlashar ekan lekin agar uni qilgan ishi haqiqiy ish bo'lsa u odamlar xotirasida tomoshabinlar esida qolar ekan maksim karimovni dramaturg sifatida men uchun avvalo doimo tiriklar qatorida olib yuradigan asari uning o'n sakkiz yoshligim va diydor asaridi chunki men o'n sakkiz yoshligim va diydor asarini sahnalashtirganman shu tufayli maksim karimov bilan uzoq vaqtlar birga bo'lishga ijodiy hamkorlik qilishimga to'g'ri kelgan mana shu ijodiy uchrashuv paytlarida maksimjon o'zini nihoyatda talabchan bir qalbi nozik hayotni ich iç ichidan sezadigan o'ziga yarasha hayotda temalar tanlay oladigan qalamkashligini isbotlagan edi maksim karimovni ijodiga xususiyatli narsalar asosan birinchi etaplarida yoshlar hayotiga murojaat qilish edi yoshlar hayotini u nihoyatda yaxshi bilardi ko'proq o'zi atrofida o'zi do'stlari o'zi bilgan odamlar hayotida kechgan voqealarni qalamga olish unga bir tanishday unga doimo tinchlik bermay yuradigan temalardan edi desak ham bo'ladi meni nazarimda dramaturg uchun hayotni o'zini kuzatib turib yozish bir uslubi bo'lishi mumkin ekan yoki bo'lmasa hayotni kuzatib hayot voqealari u uchun yozadigan asariga bir material bo'lib yangi bir asar kashf qilishiga imkon bo'ladigan jabha ekan maksim karimov mana shu hayotni aynan o'zini ham kuzatib yoza degan qalamkash edi yoki bo'lmasa sintez qilib hayotni parchalaridan o'zi bir fikr yasab o'zi bir yangi olam qurib o'zi bir yangi hayot yaratada oladigan qalamkashlaridan edi mana masalan o'sha o'n sakkiz yoshligim asarini olsak aynan hayot parchalari orqali hayot epizodlari orqali o'zi yaratgan original bir asar ediki tomoshabinlarni haqiqatdan ham qalbidan chuqur o'rin oldi yana bir xotira shoirni yaqin do'stlaridan biri yozuvchi ne'mat aminov maksim karimov kitoblaridan biriga yozgan so'z boshida uni shunday eslaydi studentlik yoshlik yillarimning dilkash hamrohi u bilan bir kursda bir gruppada o'qiganmiz uning nomi bilan bog'liq shu satrlarni yozishdan oldin chuqur o'yga toldim shunda juda ko'p voqealar esimga tushdi imtihon olinadigan xona eshigi oldidagi shivirlab entikib gapirishlari labi houz oqshomlaridagi sayrlar zarmetan paxta dalalaridagi bayt baraklar ped praktika davrida to'lib toshib yurishlar toq zargaronning nim qorong'i burchida o'qilgan oshqona maktublar biz hamkurslar unga alohida hurmat bilan qarar ichdan unga havas qilardik chunki uning maqolalari hali birinchi kursligidayoq gazeta jurnallarda e'lon qilinardi uning birinchi qo'shig'i respublika konkursida -ga, g'olib chiqqan kun hamon esimda uni baqirib so'kinib gapirganini hech eshitmaganman doimo kitob tilida sipo gaplashardi esimda bir kuni qiziqchiligim tutib unga qaltis hazil qilib qolibman shunda u bu nima deganing nodon axir men sening akangmanku deya qichqirdi birdaniga kulib yubordim chunki shu voqiyadan bir kun oldin u yosh surishtirib sendan 2 oy katta ekanman degan edi shu shu unga ehtiyot bo'lib hazillashar hazil qilgim kelganda ham uni axir men sening akangmanku degan tanbihi esimga tushib til tishlab qolardim endi Shirnapa mana siz bir inson sifatida va ayni chog'da aktrisa sifatida Kop, kop, izle, bolardı, maksim aka karimov bilan juda ko'p hamkorlik qilgansiz juda ko'p fikrlashgansiz hozir shu fikrlaringizni birgalikda eshitsak nima deysiz yaxshi bo'lardi rahmat men maksim karimov haqida fikr yuritar ekanman albatta bu maksim karimovning ijodiy yo'li mening yoshlik ijodiy yo'lim bilan hamohang hamda bog'liq maksim karimovni men oltmish oltinchi yillardan beri bilaman ilk bor bu shoirni dramaturgni hammaga ma'lum mashhur o'n sakkiz yoshligim degan asarida de, men muhabbat rolini ijro etganman ana o'sha paytlarda bevosita men maksim aka bilan dramaturg sifatida ilk bor sahnada uchrashganman maksim aka haqida juda ko'p fikrlarni gapirish mumkin u ikkinchi asarlari diydor bu diydor asari jumhuriyatimizda oltmish sakkizinchi yili asar ilk bor sahna yuzini ko'rgan ana o'sha davrlarda maksim karimov haqida uni atrofida ijodi haqida insoniyligi haqida juda ko'p katta shov shuvlar bo'lgan maksum aka bilasizmi hayotda o'ta oddiy o'ta sodda o'ta hozir javob bir inson dramaturg edilar ishlash jarayonida o'sha paytda teatrni badiiy rahbari ergash musafayev edilar masalan ba'zi bir sahnalardan qoniqmasak maksimjon mana shu she'r shu asarni ruhiga hozir mos kelmayapti boshqa bir shu asarni ruhiga mos keladigan she'r yozib keling desa yo'q men ertaga yozmayman hoziroq sizlarga yozib beraman deb darrov she'r yoza bilish qobiliyatiga ega edilar biz u kishini she'rlari ustida asarlari ustida juda ko'p tortishardik juda ko'p fikr olishardik fikr almashardik hamisha bu inson aktyorlarni fikriga uni dunyoqarashiga ishonardilar bunaqangi xususiyat ba'zi bir dramaturglarimizda kamdan kam uchraydigan xususiyatdir afsus bugungi kunda oramizda maksim karimovdek o'ziga talabchan zamonaviy ijodiy barkamol yoshlar haqida ko'proq asarlar yaratadigan she'rlar yaratadigan shoirlarimiz dramaturglarimiz kamayib ketyapti chunki maksim aka o'zini ishlaridan tashqari hamisha ertayu kech bir asar teatrga olib kelsalar ertayu kech shu teatrdan jilmasdilar har bitta repetitsiyalarda har bitta asarlarni so'zlari ustida o'tirib aktyorlar bilan maslahatlashardilar o'zlarini yaxshi bir fikrlarini aytib o'tardilar ming afsus shunday dramaturgimiz oramizda bugungi kunda yo'q lekin yillar o'tar davrlar o'tar qayta qayta menimcha maksim karimovni asarlariga hali juda ko'p ijodkorlar murojaat etishadi uni asarlarini qo'yishadi she'rlarini o'qishadi she'rlardan qo'shiqlar ijro etishadi etishadiiztinglovchilar bugungi kunda darhaqiqat maksim karimov asarlari sahnamizda o'ynalayotgani yo'q ammo shern opa aytganlaridek rejissyorlarimiz uning asarlariga murojaat qiladilar hozir bizning hayotimiz orzularimiz uy mashina tirikchilik degan sodda qolipga tushib qoldi oqibatda muhabbatdan uzoqlashdik hatto bunga vaqtimiz xohishimiz ishonchimiz qolmadi zero tabiat insonni shunday yaratganki u mehr muhabbatsiz yashay olmaydi u o'n sakkiz yoshlikni qo'msab o'tadi nima deydi ha albatta keling mana shu yerda o'zimizni vanchog'da maksim akani ham eng suygan asarlaridan biri o'n sakkiz yoshligimdan bir lavhani o'ynasakda va uni radio tinglovchilarimiz hukmiga havola etsak siz muhabbat men ravshan kim kerak sizga siz keraksiz ravshan meni deb keldingizmi ha ravshan tasalli bermoqchisiz aftidan ravshan yoki ja ahvolimdan kulish uchun keldingizmi ravshan deyman ravshan deyman ravshan xafa bo'lmang boshqa boshqa odamlarmiz taqdirimiz shu ekan degani kelgansiz shunday emasmi ha ravshan taqdirimiz shunday ekan Dan olganingiz uchun rahmat Oxir keldim osim. endi meni qancha tez yolg'iz qoldirsangiz shuncha ko'p minnatdor bo'lardim sizga. ravshan nega bunday deyapsiz nega mendan yuz o'girib turibsiz yuzimni ko'rmoqchimisiz mana

bir o'zingiz keldingiz nima qilay nima qilay yo'q deb aytdilarmi faqat faqat sizni degandim ravshan Jalg'on. Bunday deyishga qanday tilingiz bor ekan axir ishoning ravshan aslo aslo men majruhni eringiz aqalli bir marta ko'rsaydi unday demang ravshan o'zini naqadar baxtli his etgan bo'lardi unday demang ravshan axir mening qo'lim sizga endi hech qachon ha bir umr yetmasligini bilgach nega baxtli bo'lmasin axir yo'q yo'q ravshan nega shunchalar odamni qiynaysiz shuni deb keldingizmi yog'och oyoqni deb a muhabbat nima istaysan mendan nima qilasan qayg'u alamimni yangilab nega kelding ravshan hali zarafshon teskari oqqanicha yo'q mayli bo'lgan ish bo'ldi kechirdim seni ammo ket iltimos qilaman ket muhabbat ravshan eshiting eshiting ket deyman ket nega urmayapsiz tayoq havoga ko'tarilgach albatta qaytib tushishi kerak ravshan ishonasizmi men men turmushga yolg'on hammasi yolg'on ravshan ba'zida qanday shafqatsizmiz hatto o'z muhabbatimizni ham asrab qololmaymiz kim menga muhabbat deb nom bergan bo'lsa xato ish qilibdi men men bu nomga munosib emasman yuragingga quloq sol muhabbat yurakka buyruq qilib bo'lmaydi ravshan bo'ladi bo'ladi muhabbat bo'ladi bizdagi bir katta yetishmovchilik ham ana shunda agar har kim o'z yuragiga buyruq qila olganida agar dunyo ana shunday tuzilganda edi endi hech qachon hech qachon men sizni avvalgi muhabbatingiz bo'la olmayman. <laughs> bu yerlarda turolmayman boshqa ketaman ravshan ketma muhabbat kechirdim ketma muhabbat kechirdim ha, ha. kechirdim deysizmi ha ha siz kechirishingiz mumkin ammo menchi odam taniyman deb sadoqat so'qmog'ida adashgan muhabbatingiz o'zini o'zi kechira olarmikan yo'q menimcha muhabbat yurak bilan emas avvalo vijdon bilan o'lchanadi ha ravshan vijdon bilan qizlarga faqat tabassum yarashadi deyishardi yo'q yo'q chiroyli beg'ubor yig'lay olish ham oliyjanob fazilat ekan xayr ravshan Muhabbat. Gitme. Gitme. Gitme muhabbat. maksim karimov o'z asarlariga oddiy kundalik voqealarni asos qilib oladi bir qaraganda bu voqeani asar qilib yozishga ham arzimasdek ko'rinsada zero bu oddiy voqealar maksim karimov tasavvurida u yaratgan insonlar qahramonlar kechinmasida o'zgacha zavq beradi ularning kechinmalari holatlarini kuzatarekansiz chuqur o'yga to'lasiz hayotni odamlarni olamni odamiylikni o'ylab ketasiz maksim karimovning insonlikka nomzod asarida shular haqida fikr yuritiladi bu asar haqida uning samarqand teatridagi sahnaviy talqini haqida teatr munaqidi burxon ismoilov shunday hikoya qiladi hamid olimjon teatrga taklif qilib u kishini insonlikka nomzod asarini qo'ydik buni jo'rabek mahmudov qo'ygan edi endi o'sha asar sizga bir qiziq voqeani aytib berish mumkin teatrimizni 78 yilda yubileyni o'tkazish arafasida shu asarni yubileyga taqdim qildik endi maksim karimov mana shu kelajagimizni oldindan ko'ra bilgan dramaturg edi men juda hurmat qilardim o'sha insonlikka nomzod asarda shahar ijro qo'mitasi raisini shukur samandarov o'ynagani juda katta mahorat bilan o'ynaganedik men hali esimdan chiqmayi bu asar juda ko'p yillar qo'yildi mana shu maksum karimovni ikki asar haqida shunday fikr aytish mumkin o'sha birinchisi o'n sakkiz yoshligim abror hidiyatov teatrinig tug'ilishining birinchi qaldirg'och asari bo'lgan edi keyin bu asar jumhuriyatimizda qariyb yigirma yetti teatrda qo'yildi juda ko'p rejissyorlar qirg'izistonda qo'yildi men xabarim bor tojikistonda telespektakl bo'lib qo'yildi sababi bitta edi shu unda inson eng yuksakligi go'zallikka intilishi ozodalikka poklikka muhabbat va oilani mustahkamlashga bag'ishlangan asar edi shuning uchun men maksim karimovni xotirasi haqida shuni aytishim mumkinki kshi kam yashadi lekin katta ijod qoldirdi bizga uni o'ziga xos fazilatlari haqida ham gapirib bera olasizmi endi biz do'st sifatida kush bilan man o'sha o'n sakkiz yoshligim qo'yilgan vaqtda yosh tomoshabinlar teatrida ijodiy bo'yicha direktor o'rinbosari edim biz kunora uchrashib turardik ui bilan bu kishiga mening nazarimda baho berishda bir narsani aytish kerak unda yuksak insoniylik bor edi poklik bor edi man maksum karimovni yana xotirasiga aytmoqchimanki bunaqa san'atkorlar dramaturglar yozuvchilar hozir juda kam qoldi qani endi bo'lganda aytardi burxon aka insonlikka nomzod edik mana endi inson bo'lamiz deb baqirgan bo'lardi hayqirgan bo'lardi endi maksim karim haqidagi ikki og'iz so'zni dramaturg mashraf boboyevga beramiz maksim karim adabiyotga dastlab o'sha elliginchi yillarni oxiri 60 yillarni boshidagi davrni shoiri sifatida kirib kelgan edi uning yoshlikni kuylovchi sherlari ancha mashhur edi anchaginalari qo'shiq qilib kuylangan edi keyinchalik jurnalistlik ishiga o'tdi keyinchalik esa umrini oxiriga qadar dramaturgiya bilan shug'ullandi men rahmatlik maksim aka bilan deyarli butun ijodiy faoliyati qisqa hayoti davomida ko'p marta muloqotda bo'lganman muloqotimiz ayniqsa meni o'zim bevosita dramaturgiyaga gə qo'ldurganimdan keyin ancha kuchayib ketdi maksim karim anchagina boya aytdim she'rlar qo'shiqlar muallifi edi u masalan jurnalistlik faoliyati anchagina samarali edi u uzoq yillar davomida toshkent oqshomi gazetasini muharriri o'rinbosari bo'lib keldilar undan keyin dramaturgiya sohasiga o'tganlaridan keyin anchagina pyesalar yozdilar maksim karim juda bir kamtarin inson kamtarin qadamkash sifatida o'zini o'sha xudo bergan iqtidori darajasida pyesalar yozib bu pyesalarni xalqqa tomoshabinlarga manzur qila oldi uning ayniqsa o'n sakkiz yoshligim bu pyesa ham o'n sakkiz yoshligim ham qalamqoshligim nomlari ostida ham drama shaklida ham musiqiy drama shaklida namoyish qilingan insonlikka nomzod pyesalari juda ko'p teatrlar sahnalarida o'ynalib o'zining tomoshabinlariga ega bo'lgan edi shu bilan bir narsani aytish mumkinki maksim karim qisqa bir ijodiy faoliyati davrida bizning anchagina tomoshabinlarimizning estetik tarbiyasiga o'zining munosib hissasini qo'shib ketdi men nashriyotda ishlaganim uchun bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda maksim karimning insonlikka nomzod deb nomlangan beshta pyesadan iborat kitobiga muharrir bo'lganman keyinchalik saksoninchi yillarni oxiri to'qsoninchi yillarni boshida u kishini yana bir beshta pyesadan iborat kitobini nashrga tayyorlashda bevosita ishtirok etganman xullas maksim karim juda uzoq umr ko'rmadi hatto ellik yoshga yetmasdan vafot etdi lekin bir inson bir kamtarin ijodkor sifatida men o'ylaymanki maksim akadan bir shubhasiz yaxshi izlar qoldi kamtarin inson sifatidagi izlari men ishonchim komil u kishini farzandlari ular mana shu o'zlarini otalariday juda bir minnatsiz mehnati bilan mana shu xalqimizga jamiyatimizga xizmat qiladigan bo'lib yetishadi maksim karimovning qator piyesalari, sherlari lavha va hikoyalari bir necha kitob bo'lib nashr etilgan uning vafotidan so'ng adibning hali e'lon qilinmagan qator asarlari urush ta'surotlari, stoli tortmasida yon daftarida gazeta sahifalarida qolgan hikoyalar ham jamlanib kitob holda nashr qilindi hozir Didor deb ataluvchi ki, mana shu kitobga kiritilgan tug'ilgan kun deb nomlangan kichik hikoyasini diqqatingizga havola etamiz ha yozuvchi aka juda kamnamosiz assalomu alaykum eshiklarimiz ro'para bo'lgani bilan sizni ko'rish osonga o'xshamaydi qachon qaramay quruqqina salomlashib o'tasizu ketasiz yo'q jounchalik emas ish ko'p ish e aka bu dunyoda kimni ishi yo'q ammo qo'shnini hurmati joyida bo'lishi kerak bugun uyimga mehmon bo'lasiz yo'q yo' yo' yo bunaqangi mehribonchilikni qabul qilolmayman enn bugun qabul qilolmayman ya'ni bugun unutilmas kun kaminaning tug'ilgan kunlari iya shunaqa deng ha shunaqa tabriklayman tabriklayman ramat rahmat salomat bo'ling sog' bo'ling mabuat va radio televideniya xodimlari hozir bo'lmasalar o'tirishimizdan <laughs> maza <medham> bo'lmaydi aka tortinmasdan kiravering <laughs> <laughs> ha kiravering hamma og'aynilarim assalomu alaykum assalom lumayg o'tirishimiz ancha qizib qolgan do'stlar do'stlar a moment ay moment o'rtoqlar bu kishi bu kishi meni eng yaqin qo'shnim jurnalist endi menga so'z beringlar o'rtoqlar bir lahza jim turinglar mumkin bo'sa jim tur bir pas jim tur radioni ham o'chirib qo'ygin radioni men ushbu qadahni mana shu kechamizning sababkori jur'atjonning sog'ligi uchun ey mehmon inaliz etiborishizga ancha bor bir gapni qaytaraverasanmi bir gapni qaytaraverasanmi necha marta ichasan uni sog'lig'iga kalla bormi o'zi shu bilan hech kimga gal bermay to'rtinchi marta qadah ko'taryapsan ya, e jurat jur'at menga qarachi manga qara yaxshi sen ya. oyingni chaqir qayerdalar o'zlari Ha, oshxonada nima qilibdi manga qara bu nima deganing ey chaqir chaqir. darrov chaqirbu qaa shoshma shoshmay tur bu qadahi sen uchun emas onang uchun cichamiz to'g'rimi mayli mayli maylie chaqira qolay oyi qayerdasiz ha barakalla qani xolajonm keling keling bizni oldimizga kelingchi keling chaqir kechirasiz kechirasiz og'aynilar kechirasizlar yana nima bo'ldi mana shu kishi bizni mamashka bo'ladilar sal xafa bo'lmaysizlar endi qishloqdan kelganlari uchun uyalib kirmay turibdilarkeling onaxon e ybu yoa bu yoqqa o'tira qolsin yo yo'q yo'q bu yoqqa bu yoqqa keling yuradia v undan ko'ra undan ko'ra raqs ctushaylik jurat aka meni taklif qiling jonim bilan mana hozir oyi bo'ling tezroq oshxonaga chiqib keta qoling voy nammincha imilladingiza og'zizni oching o'tiraverasizmi kosa tovoqlaringizni yig'ishtira qolsangizchivy axir o'rtoqlarim sizdan uyalib o'tirishibdi oshxonaga bora qoling xudoga shukur Oy, oy, oy. boshim aylanib ketdi meni qattiqyoshling jurat aka voy <laughs> ko'zimga ikkita ikkita yo' yo' yo'q uchta bo'lib ko'rinyapsiz siz bo'lsangiz menga bitta bo'lib yakkayu yagona bo'lib ko'rinyapsiz <laughs> azizam jo'rat aka men mas men ham faqat sizdan boshqacharoq tag'in qanaqa mast bo'lishi mumkin hali men hech qachon sizga bunchalik yaqindan turib qaramagan edim rostdan ham ishonasizmi oxir ko'zlaringiz meni ko'zim ko'rdimu mast bo'ldim qoldim shoir bo'lib ketingi yo'g'e mendan shoir chiqmaydi daramizda daryo oqib ko'piradi o'z tilida nilar deydi gapiradi daryo go'yo anglagan biz maksim Karim haqidagi insonlikka nomzod deb nomlangan bugungi eshitirishimizni ne'mat aminov xotirasining davomini o'qish bilan yakunlamoqchimiz bir haftacha oldin uni so'rab yangi ishxonasiga bordim odatdagidek uning yozuv stoli top toza biror ta ortiqcha varaq yoki qalam ko'zga tashlanmasdi to'g'risi har gal uning huzuriga kirib studentlik yillarini eslab huzur qilib chiqardim bu safar u negadir boshqacharoq ko'rindi rang ro'yi siniqqan kulishlari ham zo'rakidek tuyuldi shunday bo'lsa-da, huzuriga kirib chiqib ketgunimga qadar parishonligini bildirmaslikka harakat qilar egilib qornini ushlab qotib qotib kulardi Olim kamtarin kamsuqum inson umr bo'yi yoshlik mavzusiga sodiq qolgan hozir javob jurnalist beminnat ijrochi xodim ajoyib dramaturgni oramizdan olib ketdi undan zamondoshlarimiz hayotidan olib yozilgan ocherk va lavhalar 18 yoshligim insonlikka nomzod diydor notanish tanishginam intilganga toli yor singari pyesalar va o'nlab qo'shiqlar meros bo'lib qoldi eng asosiysi undan yaxshi nom qoldi kilayotgan kezlarimiz bir xush xabar eshitdik shoirning ona yurti buxoro sharafdagi o'zi tug'ilib o'sgan ko'chaga maksim karimov nomi berilibdi bunisiga endi izohning hojati bo'lmasa kerak muhtaram tinglovchilar muhtaram tinglovchilar siz radio xazinasida saqlanayotgan shoir va dramaturg maksim karimov xotirasiga bag'ishlangan insonlikka nomzod nomli eshittirishni tingladingiz eslatib o'tamiz bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil yozib olingan ushbu eshittirishni jurnalist muhabbat akramxo'jayeva hamda rejissyor rahmat jumayev hamkorlikda tayyorlashgan e'tiboringiz uchun tashakkur